Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Agroservis do'konida akalar, tekinga shurpavor nabor tarqatilmoqda. Mana shu ko'rib turgan shurpavor naborlaring, ikkitadan batareykalari, undan tashqari zaryadniklari, ichida sverlolari, undan tashqari galovka kulishlarigacha bor. Shurpavor nabor Agroservis do'konida mutlaqo tekinga tarqatilmoqda akalar. Kimdaki mana shunaqa shurpavor naborni tekinga xarid qilmoqchi bo'lsa, shu videoga bitta like tugmasini bosib turib, kommentga kirib omad deb yozib beradigan bo'lsangiz, Agroservis do'koniga kelib algan turdagi metabloidni xarid qilishingizdan qat'iy nazar bitta mana shunaqa shurpavor nabor sizlarga qo'shib berish, olib ketish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Undan tashqari xo'jalik uchun ukam komplekt holda metabloidlaring bormi deganlar uchun akalar 7-6 kishilik metabloidimiz, undan tashqari oldida 3 qatorda 6 qator frezasi, undan tashqari oyog'ida turgan temir balonlari, undan tashqari orqasidagi razmerga o'zgaradigan universal tizillari 50, 60, 70 agatlaringizga bemalol tushadi. Undan ham tashqari o'zini charm balonlarigacha komplekt holatda narxi $400. Agar videoga aytib o'tganimdek like tugmasini bosib beradigan bo'lsangiz, kelganingizda hozir aytib o'tilgan $400 yana ham tushirib arzonroq qilib beramiz. Xo'p, hozir qisqa ma'lumotini beraman. Kimdaki mana shunaqa metabloid xarid qilmoqchi bo'lsa, xo'jaligi uchun uyida yer haydash uchun yerlarda chizillab agatlarini olib pluglash uchun shunaqa metablok qutarib yurgan bo'lsa, ekranni pastidan nomerini olaman, bemalol aloqaga chiqib optim narxlarda xarid qiladigan joy bo'lmasa ma'lumotini boshladi ekan. Xo'p, ma'lumotga o'tadigan bo'lsak, motorlari 170F motorlari bilan jihozlangan 7-6 kuchli Rototiller firmani. Xo'p, metabloki yoqilg'i turiga e'tibor beramiz. Benzin baklari 3 litrli bo'ladi. Soatiga 0.5 litrdan akalar benzin rasxod qilib beradi. Xo'p, yurishlariga o'tadigan bo'lsak, yurishlari zavodni orqali yarimta tortganingizda zavodet olib ishlab beradi. Xo'p, komplektda 3 qatorni 6 qator frezalarni abizatorni qo'shib beriladi. Undan tashqari reduktorlariga ahamiyat beringlar. Reduktorlari ham katta hamda sifatli reduktorlardan qo'yib qo'yilgan. Orqa tomonida akalar qishloq xo'jaligi. Bu qishloq xo'jaligiga suv nasos, kartir apparatlari hamda pompalarni ham ulab ishlatsa bo'ladigan joyi. Xo'p, undan tashqari rollari legirovka bo'ladi. Bemalol pastga, balandga qilib legirovka qilib o'zingizga moslab ishlatsa bo'ladigan joyi. Xo'p, oyog'ida turgan temir baloni 50, 60, 70 agatlari ichini tushib chizillash uchun mo'ljallangan. Bu Agroservis do'konining o'zini mahsuloti, chunki bu temir balonlarni orqasidagi chizillarini Agroservis do'konida ishlab chiqaramiz. Xo'p, undan tashqari orqa tomonidagi turgan chizili 50, 60, 70 agatlaringizga bemalol razmerga o'zgarib tushib ketadi. Chunki teva tomonida razmer bor, bemalol ichkariga hamda tashqariga chiqarib legirovka qilib ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p, undan tashqari o'zini charm balonlari hozir sanab o'tgan. Xo'p, 3 qatordan 6 qator freza, undan tashqari 7-6 kishilik metablok, undan tashqari temir balonlari va undan tashqari chizillari, undan tashqari ikkitadan charm balonlari va mana shunaqa shurpavorda tekinga yutib olish imkoniyati hatiga hammasi $400. Kimga qiziq bo'lsa videoga like tugmasini bosib qo'ying. Xudo xolisi kelganingizda narxini bundan ham tushirib arzon qilib beramiz. Xo'p, soni cheklanmagan, xohlaganlar yashil qo'llasa yashil qo'lda bor, xohlaganlar yig'ilgan qo'llasa yig'ilgan qo'lda bor. Xo'p, mana bunaqa karcher so'ragan ekanlarmiz. Karcherlar undan tashqari shu metabloklar uchun telechka xohlaganlarga telechkalarimizdan akalar yetib kelgan cheklanmagan miqdorda bu telechkalardan o'zimiz ishlab chiqaramiz. Narxiga o'tadigan bo'lsak, atrofda 2.2 million sotilgan telechkalar Agroservis do'konida 1.800.000 tarqatiladi akalar. Xo'p, ichkariga kiradigan bo'lsak, katta sklad bu bazamiz bo'ladi akalar. Istalgan turdagi metablok va metablok uchun zapchaslarini ehtiyot qismlarini 100% topishinglar mumkin. Kimga qanaqa turdagi zapchas va metablok kerak bo'lsa, ekranda pastidagi nomerga telefon qiling va Agroservis do'koniga kelganingizda narxlarini akalar suv tekin narxlarda qilib, arzon va optim narxlarda qilib beramiz va zapchaslardan ham umuman muammosi yo'q, ko'rib ko'rasizlar akalar. E'tiborlaringiz uchun rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin.